Bugun yoshlar ta'lim tarbiyasi barcha uchun eng dolzarb masala. So'nggi yillarda yangi O'zbekiston maktab ostonasidan boshlanadi degan ezgu g'oya asosida bu sohada katta ishlar amalga oshirilmoqda. Yuzlab zamonaviy maktablar barpo etildi. Prezident maktablari, ijod maktablari hayotimizga kirib keldi. Ixtisoslashtirilgan maktablar tarmog'i kengaytirildi. Yangi darsliklar va o'quv qo'llanmalari yaratildi. O'qituvchi va murabbiylarning mehnat sharoitlarini yaxshilash, malakasini oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Mulohazalarimizni birgina Navoiy viloyati Qiziltepa tumani misolida davom ettiradigan bo'lsak, bugun tumanda 43 ta ta'lim muassasasi faoliyat yuritib, shundan 39 ta umumiy o'rta ta'lim maktabi, 2 ta ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi, 1 ta ayrim fanlar chuqur o'qitishga ixtisoslashtirilgan maktab internat va 1 ta Barkamol avlod bolalar maktabi faoliyat olib bormoqda. 2022-2023 o'quv yilida 270 nafar chet tili fani o'qituvchilaridan 245 nafari ona tili va adabiyot, informatika va axborot texnologiyalar, matematika, kimyo, tarix, rus tili fanlaridan 227 nafar pedagoglar xalqaro va milliy sertifikatlarga ega bo'lishdi. Bu raqamlar zamirida sohada katta ijobiy islohotlar va o'zgarishlar amalga oshirilayotganligi tasdig'i mujassam. Qiziltepa tuman ixtisoslashtirilgan maktabi ham joriy yangi o'quv yilini yangi imkoniyatlar bilan qarshi oldi. Ta'lim dargohiga tashrif buyurgan jamoatchilik vakillari Nuroniy otaxonu onaxonlar ilm maskanida yaratilgan shart-sharoitlar va imkoniyatlar bilan yaqindan tanishdilar. O'quv jarayonlarini kuzatdilar. Bugungi kunda mamlakatimizda ta'lim sohasida bo'lgan e'tibor bir necha pog'ona ko'tarilgan. Xususan, prezident, ijod maktablari va ixtisoslashtirilgan maktablarning har bir viloyat va tumanlarda tashkil qilinishi hamda o'quvchi va pedagog xodimlarni bosqichli sinovlar asosida saralab olinishi bu sifatli va sharqona ta'limning yorqin ifodasidir. Ushbu maktablar zamon talablariga mos ravishda qurib berilishi, jihozlanishi va bugungi kun talablariga javob bera olishi o'quvchilarimizning mukammal va sifatli ta'lim olishlarini ta'minlaydi. Viloyatimizda 7 ta ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internetlari tashkil qilingan bo'lib, bizning Qiziltepa tumanimizda ham ixtisoslashtirilgan maktab yangitdan qurib berildi. Ushbu ixtisoslashtirilgan maktabimiz 336 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, bugungi kunda aniq fanlar hamda tabiiy fanlar yo'nalishi bo'yicha 335 nafar o'quvchi ta'lim olib kelmoqda. Mustaqilligimizning 32 yilligi bayrami arafasida qad ko'targan ushbu ta'lim maskani yangi o'quv yiliga o'quvchi yoshlarimizga sovg'a bo'ldi desam ham mubolag'a bo'lmaydi. Men shuni ishonch bilan ayta olamanki, o'quvchilarimiz mana shunday binolarda ta'lim olib, kelajakda yuqori marralarni albatta qo'lga kiritishadi. Eng zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan jihozlangan va yuqori tezlikdagi internet tarmog'iga ulangan sinf xonalari, robototexnika xonasi, raqamli kutubxona, o'quvchilarga informatika va axborot texnologiyalari fanini chuqur o'zlashtirish uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Ilm maskandagi bu kabi imkoniyatlar ixtisoslashtirilgan maktabning samarali faoliyat yuritishida o'quvchilarning turli loyihalarda ishtirok etib, fan yo'nalishlarida o'z bilim va iqtidorlarini namoyish etishlarida muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Men ixtisoslashtirilgan maktabning 8-B sinf o'quvchisiman. Men 1 yil davomida tabiiy fanlar yo'nalishida tahsil oldim va bu vaqt mobaynida bizga malakali ustozlar bilim berishdi. Maktabimizdagi o'qituvchilarimiz bergan bilim orqali nazariy bilimlarimizni amaliyotda qo'llay olish ko'nikmalarini shakllantira oldik. Ayniqsa maktabimizning zamonaviy jihozlar bilan ta'minlab berilganligi bizga yangi imkoniyatlar eshigini ochib bermoqda. Yana shuni qo'shimcha qilamanki, shu bir yil davomida juda ko'p o'quvchilar olimpiadalarda, fan olimpiadalarda, zakovat, yosh kitobxon tanlovlarida yutuqlarga erishdi va bu bizning yaratib berilayotgan imkoniyatlardan maqsadli foydalanayotganimizdan biridir. Shaxsan o'zim ham zakovat va yosh kitobxon tanlovlarida yetarli natijalarni qo'lga kiritdim va keyin shu yil davomida ham shu natijalarni qo'lga kiritishda yanada harakat qilaman va o'zimni ustimda ishlashda va'da beraman. Men 1 yil davomida shu maktabda tabiiy fanlar yo'nalishida tahsil oldim. Bu vaqt mobaynida menga ustozlarim juda
ko'p bilimlarni, nazariy bilimlarni berib o'tishdi. 7-sinf davomida men ko'plab olimpiadalarga qatnashdim. Misol uchun Science Prezidental Muassasalar Agentligi olimpiadalariga Science fandan qatnashdim. Bunda men 4-chi o'rinni qo'lga kiritdim. Kelgusi yilda esa men bu o'rinni yangilamoqchiman, ya'ni 1-chi o'rinni qo'lga kiritmoqchiman. Bu maktabga kirishim menga katta yutuqlardan biri bo'ldi. Bu maktab menga juda ko'p imkoniyatlarni eshigini ochib beradi. Men shu imkoniyatlardan foydalanishga harakat qilaman. Eng ilg'or ta'lim uslublari asosida matematika, biologiya, fizika, ingliz tillarini chuqur o'qitishga ixtisoslashtirilgan maktabda darslar o'zbek va ingliz tillarida olib boriladi. Eng muhimi ushbu maktab o'quvchisi bo'lish maqsadida imtihon jarayonlarida ishtirok etishgan eng salohiyatli, eng bilimli, eng munosib yoshlar saralab olindi. Muhtaram yurtboshimizning tashabbuslariga muvofiq prezident maktablari, ijod maktablari hamda ixtisoslashtirilgan maktablarning tashkil etilishi biz o'quvchi yoshlar uchun ham faxr, ham ta'lim olishimiz uchun keng imkoniyatlar eshigini ochib berdi desam adashmagan bo'laman. Men 2 bosqichli imtihondan a'lo natija bilan o'tib, shu yilda bir yildan beri shu dargohda ta'lim olib kelyapman. Umumiy ta'lim maktablaridan tubdan farq qiladi. Zamonaviy jihozlar bilan jihozlanganligi, bizga ta'lim berayotgan ustozlarimiz, yuqori saviyadagi malakali ustozlarning tahsil berayotganligi, shu bilan bir qatorda tumanimizning eng iqtidorli o'quvchilari yig'ilganligi biz yosh bilimdonlarni yanada o'sha bilimimizni oshirishimizga, namoyon qilishimizga yordam beradi. Bunday imkoniyatlar eshigini ochib berayotgan prezidentimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu imkoniyatlardan men ham foydalanib, kelajakda shifokor bo'lib, xalqimiz, yurtimiz salomatligiga o'z hissamni qo'shaman. Bizga yaratib berilgan shart-sharoitlardan biz yoshlar mamnunmiz. Kelajakda xalqaro olimpiadalar va yana katta-katta Osiyo olimpiadalariga 1-chi o'rin, 2-chi o'rin, faxrli o'rinlarni olib kelishga va'da beramiz. Men o'tgan yili may oyida bo'lib o'tgan ixtisoslashtirilgan maktablar, ijod maktablari, prezident maktablari orasida bo'lib o'tgan olimpiadada faxrli 2-chi o'rinni viloyat bosqichidan oldim. Bu yili biz Osiyo jahon olimpiadalarida o'rin olib kelishimizga ishonamiz. Maktabimizga keltirilgan o'sha kompyuterlar orqali biz yoshlar dasturlash, turli xildagi freelancerlik sohalaridan o'rgangan holda daromad topish mumkin. Bu kompyuter sohasi hech qachon ortda, zamondan ortda qolib ketmaydi va rivojlanib boraveradi. Biz yoshlarga qilib berilgan sharoitdan foydalanib, biz yoshlar ham shu kompyuter ilmini o'rgangan holda kelajakda o'z rejalarimizni bajara olishimiz mumkin. Ta'kidlab o'tish joizki, ixtisoslashgan maktabda o'quv jarayoni ham xalqaro ta'lim andozalari va zamonaviy axborot texnologiyalari asosida tashkil etilgan bo'lib, o'quv jarayonlari aynan jahon ta'lim tizimining eng ilg'or tajribalari asosida amalga oshirilmoqda. Joylarda ixtisoslashtirilgan maktablarning tashkil etilishi bilan mamlakatimiz ta'lim tizimida STEM ta'lim eng ko'p ishlatiladigan, mohiyati endigina anglashilayotgan iboralardan biriga aylandi. Maktabda xuddi shu dastur asosida tabiiy fanlar, texnologiya, texnik ijodiyot, san'at, matematika chuqurlashtirib o'rgatiladi. Dars jarayoniga malakali mutaxassislar jalb etilgan. 16 yillik faoliyatim davomida men birinchi marta bunaqa zamonaviy kompyuterlarga uchratdim. Bundan oldin ham kompyuterlarimiz bor edi, lekin jadallik bilan rivojlanib borayotgan informatika fanimizni yoki dasturlarni deyarli ko'tara olmasdi. Hozirgi kompyuterlarimizni xotirasi 8 GB, juda ham kuchli kompyuterlar. Bu dasturlardan tashqari 3D animatsion dasturlarni ham bemalol ko'tara oladi. Men o'ylaymanki, bu dastur kompyuterlar bilan o'quvchilarim bemalol yayrab ishlaydi. O'tgan yili biz o'quvchilarimiz viloyatda bo'lgan olimpiadada informatika fanidan 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinlarni egallashgandi. Men o'ylaymanki, mana bu zamonaviy kompyuterlardan bu yil respublikadagi eng nufuzli o'rinlarni egallab kelamiz deb ishonaman. Yaqinda informatikadan bo'lib o'tgan tanlovlarda xalqaro sertifikatga ega bo'ldim. Google for Education sertifikatini oldim. Olganimga 5 oy bo'lgan edi, lekin kompyuterlarimiz zamonaviy bo'lmaganligi uchun bu narsani men qo'llay olmagandim. Anaqa zamonaviy kompyuterlar, elektron doskalar hozir bizga taqdim etildi. Bu uchun biz prezidentimizga cheksiz minnatdorchilik bildiramiz. Bizaga imkoniyatlarni juda ham kengaytirdi bu kompyuterlar va bemalol bu kompyuterlar orqali biz olgan barcha bilimlarimizni o'quvchilarga 100% bera olamiz.
Har bitta soha kompyuter bilan aloqador o'quvchilarimiz mana shu kompyuterni o'rganishga endi umuman qiynalishmaydi va qaysi sohaga egasi bo'lishlaridan qat'iy nazar kompyuterda mukammal o'rgana olishadi deb ishonaman. Mamlakatni taraqqiyotining kuchi ham mamlakatni qudratli kuchga aylantiradigan ham, millatni buyuk qiladigan ham bu ilm, fan, ta'lim, tarbiyadir. Biz o'qituvchi va o'quvchilar albatta bu imkoniyatlardan foydalanib, o'quvchilarimizni xalqaro olimpiadalarga chiqaramiz deb va'da beramiz. Bir yil o'z faoliyatim davomida 9-V sinfdagi o'quvchim Shavqiyev Sardor viloyat olimpiadasida 2 o'rinni egallab, Respublika bosqichiga qatnashdi. Bu yutuq meni yanada oldinga intildirdi, yanada ishlashga undaydi va bu yaratilgan imkoniyatlar meni yanada ruhlantirdi. Ayni zamonda o'qituvchini davri keldi. Oliy toifali biologiya o'qituvchisi bo'lganligim sababli hozirda oyligim 1000 dollarga yaqinlashdi. Buning uchun albatta menda kuch, quvvat va fanga nisbatan qiziqish o'quvchilarimni yanada eng yuqori marralarga olib chiqish niyati bor. Sharqda ilm ma'rifat azaldan ardoqlab kelingan, murabbiylar va ustozlar tabarruk zotlar sanalgan. Qadimiy kitoblarimizdan biri Qutqatg'u bilikda ilm ma'rifat saodat kaliti deb ta'riflanadi. Shu ma'noda muhtaram prezidentimiz rahbarligida ta'lim tarbiya tizimini tubdan takomillashtirish maqsadida amalga oshirilayotgan demokratik islohotlar, insonlarning ongu tafakkurini o'zgartirishga qaratilayotgan prezident farmon va qarorlarning ijrosini ta'minlash, sohada yuzaga kelayotgan muammo va kamchiliklarni taraf etish, eng asosiysi o'qituvchi va pedagoglarning jamiyatdagi o'rni va nufuzini oshirish davlatimiz siyosatining uzviy bug'ini sifatida muhim ahamiyat kasb etmoqda. Bugun ta'lim dargohida faoliyat yuritayotgan 41 nafar pedagog xodimlar mehnati samarasi o'laroq 2022-2023 o'quv yili yakuniga ko'ra maktab bitiruvchilari oliygohga kirish bo'yicha 100% natijaga erishildi. Maktabda faoliyat yuritayotgan 3 nafar o'qituvchi milliy sertifikatga, barcha ingliz telefon o'qituvchilari esa 1 darajali xalqaro sertifikatlarga ega. Bugungi tezkorlik bilan rivojlanib borayotgan dunyomizda, jamiyatimizda til bilish bu muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Til bilgan el biladi deb bekorga aytmaydi xalqimiz. Bugungi kundagi sharoitlarimizdan kelib chiqib shuni aniq ayta olamanki, barcha sharoitlar til o'rganish uchun yaratib berilgan. Buni misol sifatida shu yangi qurilgan maktabimizdan keltirishim mumkin. Boshqa maktablardan farqli o'raloq bu maktabimizda yangi texnologiyalar mavjud. Misol uchun lingafon xonalari yoki elektron doskalarni keng misol tariqasida aytib o'tishi mumkin va bu narsalar yangi texnologiyalar til o'rganishimizni tezroq osonlashtirib, yengillashtirib beradi. Bularning natijasi o'laroq mening o'zim ham xalqaro va milliy sertifikatlarni sohibasiman va bularning ichidan eng birinchi faxrlanib aytadiganim bu mana shu yilda qo'lga kiritgan sertifikatim, ya'ni ustaman vazir ustamasi va vazir jamg'armasidan olinadigan ustamaga ega bo'lganligimdir. Mana shu yoshimga qaramasdan qisqa muddat ichida turli xil bilimimni o'z ustimda ishlab, bilimimni kengaytirib, boyitib, mana shunday sertifikatlarga qo'lga kiritib, prezidentimiz aytganlariday 1000 dollardan oshiq darajasida oylik maosh oladigan yoshlardan, o'qituvchilardan biriman. Shuni faxr bilan aytaman va minnatdorchilik keltiraman. Dar haqiqat ta'lim va tarbiya masalasiga katta e'tibor berayotgan davlatlar bugun ilm-fan sohasida yetakchilikni qo'lga kiritayotganligi hech kimga sir emas. Shu sabab ham yurtimizda ta'lim sohasini isloq qilish, o'quvchi yoshlar zamonaviy bilim va ko'nikmalarni puxta egallashlari uchun qulay sharoit yaratish, maktablarning o'quv dasturlari, o'qitish uslubi, darsliklar mazmunini tubdan qayta ko'rib chiqish eng birinchi va asosiy vazifa qilib qo'yildi. Chunki barcha muvaffaqiyatlarning kaliti sifatli ta'limga borib taqaladi.